Assalomu alaykum. Nimaga taksilar sariq rangda? Ushbu transport turi birinchi marta shahar ko'chalarida paydo bo'lganida biznesmen Jon Getz o'z kompaniyasiga bir nechta mashinalar sotib olgan. Avtomobillar ajralib turishi uchun tadbirkor ularni sariq rangga bo'yadi. Chunki bu rang uzoq masofadan ko'rinadigan eng yaxshi rang edi. Shunaqa gaplar. Sariqmi, qizilmi, asli bizga farqi yo'q. Otni kallasidek narxni qo'yib olishmasa bo'lgani.